Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Navbatdagi universal дробилка miz tayyor bo'ldi. Sirdaryo viloyatiga klientimiz raqamlari 4760. Universal дробилка miz xashay va donli mahsulotlar uchun mo'ljallangan. Buni narxi 3 kilovatli alyumin motor 2 300 000 so'm. Доставка si viloyat markazlarigacha доставка si bepul. Bu o'sha xavfsiz дробилка miz, xashayni o'zi tortadigan, pichog'i 12 talik. Mana 12 ta o'sha yengil pichoqdan, bu маховик emas, og'ir pichoq emas, yengil. Diametri 350 diametr bo'ladi, 35 santimetr. Shunga yarasha xashay tashlab tursangiz, mana xashay somon chiqaramiz. Xashayni o'zi pastga tortaveradi. Qo'lingiz bilan bosish shart emas, chunki qo'l bilan bosganda опасный, pichoqqa o'tib ketib qolishi mumkin. Qo'lingiz bilan bosmangiz, o'zi tortaveradi. Shu pichog'imizni keyin 24 taligi bor, молотковой lik. U ham shunaqa xavfsiz, o'zi tortadigan. Kimga молотковой lik kerak bo'lsa, uni narxi 2 400 000 so'm, 100 ming qo'shiladi. Bu universal дробилка miz 100% yangi listdan yasalgan, hech qanaqa konteynerdan ishlab chiqqan yoki shunaqa narsalar emas. Hamma yog'i, oyoqlari, profili 100% yangi list. Bunaqangi bolt gaykali emas, ochiladigan, oldi oshiq moshiqli, endi hozir paket turibdi, ko'rinmaydi. Buni зарядка da yonboshlatib qo'yilaveradi. Xo'p. Bunimiz voltmetr bilan jihozlangan. Mana tokni ko'rsatib turadi. Keyin bu yerda qizisa tashlaveradigan knopkasi bor. O'sha motor qizisa, o'zi avtomatik tashlaydi. Keyin bir 5-10 minutdan keyin, sovigandan keyin yana knopkani bossangiz, ishlayveradi. 220 avtomatlar bilan jihozlangan. Xo'p. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar va alyumin varianti 2 300 000. Shuni mis varianti bo'ladi. U 2 700 000 so'm. Uni ham доставка si viloyat markazlarigacha bepul. Hozir xashay chiqarib ko'rsatamiz. Mana bu 3 xil setkasi bo'ladi. Buni u yormaga, bunisi o'sha kepak qilib berishga, bu o'sha don tushadigani ichiga tushadi. Hozir ko'rsatamiz. Undimi? Ha. Mana maydaligi. Gurgut cho'pdan ham mayda qilib yubordi. Mana yumshoq. Ham somonimiz yomg'irda qolib ketgandi, o'sha ham nam bo'lsa ham farqi yo'q, baribir chiqardi. Ko'rgan bo'lsangiz ham qo'lim bilan bosganim yo itarganim yo'q. O'zi tortib olib kirib ketyapti. Mana kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 90 564 93 23.